Farg'onadagi qishloqqa sel keldi. Farg'ona tumani Yordon qishlog'i hududida 27 may kuni sel kuzatildi. Bu haqda O'zgidromet axborot xizmati xabar berdi. Ma'lum bo'lishicha taxminan soat 15:50larda qishloq hududida kuchli jala yomg'irlar yog'ishi oqibatida qayirma sel yo'lida taxminan sekundiga 3-4 metr taqsim kub hajmdagi sel oqimlari kelgan. Buning oqibatida shu hududdagi bitta aholi xonadoniga sel oqimi kirishi kuzatilgan bo'lib, xonadonning turar joyi va ekin maydonlariga zarar keltirdi. Aholi orasida jabrlanganlar yo'q. Tog'oldi va tog'li hududlarda istiqomat qiluvchi fuqarolarni, dam oluvchilarni hamda tog'li hududlarda harakatlanuvchi haydovchilarni ehtiyotkorlik choralari ko'rishlarini so'raymiz, deyiladi xabarda. Avvalroq O'zgidromet kutilayotgan kuchli yomg'irlar yog'ishi sababli respublikaning tog'oldi va tog'li hududlarida sel suv toshqin hodisalari yuzaga kelish haqida xabar bergan edi.